Bolalar hayotimiz davomchilari, kelajagimiz egalaridir. Binobarin ularni har tomonlama sog'lom va barkamol qilib voyaga yetkazish har bir ota-onaning muqaddas burchidir. Shu bilan bir qatorda yurtimizda yoshlarni sportga keng jalb qilish bo'yicha tizimli ishlar olib borilayotgani diqqatga sazovor. Pillapoya sahifasida siz Mudofaa vazirligining harbiy okrug harbiy qismlarida mahalla yoshlari va harbiy xizmatchilarning farzandlari uchun tashkil etilgan sport to'garaklari faoliyati hamda bo'lajak chempionlar bilan tanishasiz. Mudofaa vazirligiga qarashli qo'mondonlik tasarrufidagi sport majmuasi, maskanda tartib intizom va sport uyg'unligidagi harbiy muhit hukmron. Bu yerda yosh avlod sport bilan shug'ullanishi barobarida chinakam jasorat, matonat va vatanga sadoqat ruhida tarbiyalanmoqda. Mashg'ulotlar jarayonini kuzatar ekanmiz. Sport zalda har bir harakat, har bir mashq ortida katta mehnat va iroda yotganiga amin bo'ldik. Navqiron avlod vakillari professional murabbiylardan erkin kurash, boks va sambo kabi sport turlarini puxta o'zlashtirishmoqda. Men ismim Hamroqulov Muhammad Rizo. Erkin kurash sport turining 62 kg vazn toifasida 2026-yil 11-aprel xalqaro bo'lgan musobaqada birinchi o'rinni egalladim. Trenerim Ablakov Murodillo, mashg'ulotlar o'tadilar. Tengdoshlarim 15-16, shuni ba'zi payt kattalar bilan ham tushaman, o'zimni sinab ko'rish uchun. Asosan dushanba, chorshanba, juma Mudofaa vazirligiga kelaman. Nechta turning tortila olasiz? Rekordim 40 ta. Hozir ko'rsatishim mumkin. Uni sinab ko'ramiz. 1 2 Murabbiylarning o'ziga xos uslubdagi mashg'ulotlari bolalarni nafaqat jismonan, balki ruhan toblanib, o'ziga bo'lgan ishonchini yanada ortishiga xizmat qilmoqda. Men shu sportda 6 oydan beri shug'ullanaman. Meni ustozim Mashrab aka, Murod aka, Ravshan aka qattiqqo'l, ba'zida har doim tirnoqlarni, oyoq tirnog'ini sochga qaraydilar. Ustozlarim ko'chada urushmaylar. O'zi sparingga tushganda urushinglar, ko'chada urush yomon deydilar. Har doim bilmagan narsamizni o'rgatadi. Bir-birimizga o'rgatib beramiz. Men barcha sinfdoshlarimga shug'ullanishini, vaqtini bekor o'tkazmasligini so'rab qolaman. Mashg'ulotlarni kuzatar ekanmiz, yoshlarni hozirdanoq harbiy hayotga moslashayotgani, aksariyati sharafli va mas'uliyatli kasbga ishtiyoqmand ekanini sezdik. Kelgusida professional sportchi bo'lish, mamlakatimiz bayrog'ini xalqaro arenalarda baland ko'tarishni ham maqsad qilishgan. Bu mashg'ulotga 1 yildan beri kelaman. Yoshim esa 12 da. Men bu sport turi bilan shug'ullanishimdan maqsad birinchi o'rinda sog'lom bo'lishim uchun. Murod aka bizga avval qizib olamiz, qo'llarni, oyoqlarni, boshlarini, bo'yinlarini qizitib olamiz. Undan keyin sekin-sekin sparing tushamiz. Ovqatlanishimizga e'tibor beradilar. Bu sport menga juda ham yoqadi. Kelajakda ushbu sport turi bilan bayrog'imizni yuqorilarga olib chiqmoqchiman. Sportchi aqlan kuchli, jismonan kuchli, jiddiy bo'lish kerak. Nima uchun harbiy bo'lmoqchi bo'lsan? Chunki mening dadam harbiy, men ham dadamning ortidan bormoqchiman. Jismonan va aqlinan kuchli bo'lish kerak harbiy bo'lish uchun. Men shunga harakat qilaman. Tasvirga olish jarayonlarida yoshlarning sportga bo'lgan ishtiyoqi, murabbiylarning fidokorona mehnati va harbiy oilalarda ulg'ayotgan bolalarning yuksak orzulari sari intilayotganiga guvoh bo'ldik. Ishonamizki, kelajakda mana shu sport zalida shug'ullanayotgan yoshlar orasidan chempionlar, harbiy xizmatchilar, bir so'z bilan aytganda, vatan sha'nini himoya qiladigan haqiqiy qahramonlar yetishib chiqadi.